Muhtaram ustozlar, aziz talabalar, men bir ijodkor sifatida jon kuyar fidoi insonlarimizni ustoz va murabbiylar kuni bilan chin qalbimdan muborakbod etaman. Qolaversa, bo'lajak ustozlar bu yerda ta'lim olishadi. Mana shu bo'lajak ustozlarimizni, bugungi talabalarni ham katta bayram bilan tabriklayman. Bir kun ustoz bo'lgay, ustoz ko'rganlar, qarang qanaqa bir og'iz gapda, bir satr she'rda shuncha olam jahon ma'no jamuljam. Haqiqatan ham ustoz bo'lish uchun ustozlarning tarbiyasini olish kerak. Ustoz bo'lish uchun ustoz qanday bo'lishini avvalo bilish kerak. Ustozning qadrini, ustozning bir tarbiyasini olib, tarbiya nima ekanligini, ta'lim nima ekanligini bilgan insongina keyin ertasiga boshqalarga ta'lim bera oladi, ustozlik qila oladi. O'qituvchilarimizni oldiga, ustozlarimizni, murabbiylarimizni oldiga juda katta mas'uliyatli vazifa qo'yilyapti. Bu vazifa yangi avlodni tarbiyalash, yangi avlodni voyaga yetkazish, bir oyog'ida mustahkam turadigan, qat'iyatga ega bo'lgan, vatanga sadoqatli bo'lgan mana shunday insonlarni tarbiyalash. Biz xalqimizga munosib bo'lishimiz kerak. Ota-onamizga munosib bo'lishimiz kerak. Bayram muborak bo'lsin deyman. Chin dilimdan tabriklayman.